O'zbekiston, hammamiz O'zbekistonga болеть qilyapmiz mana. Olg'a O'zbekiston. Olg'a O'zbekiston. Qo'llatgan desak olasiz. Kozimjon, kimga болеть qilasiz? O'zbekiston. Davron aka yana aniq. O'zbekiston bilan bir yangi chempion bo'lsin, Norvegiyami? Norvegiya yaxshi o'ynaydi. Portugaliyami? Portugaliyami, yangi bir nimadir yangilik bo'lsa. Yangilik bo'lsin. Lekin muxlislik qilish yo'q, faqat bor e'tiborimiz O'zbekistonga. Ha, O'zbekiston. Niderlandiya bo'lsa ham qarshi bo'lmayman. Niderlandiya, Niderlandiya. Lekin Man endi 85-yildan boshlab O'zbekistonga болеть qilaman. 85 birinchi marta болеть qilyapsiz ekan, haqiqiy болельщик. Hujummi? O'shanga faqat O'zbekiston. Xayrli akam endi o'sha 28 75-yildan. Man Italiyada yo'q hozir. Italiya yo'q. Bexijolat O'zbekiston. Xudo O'zbekistonga omadlar tilaymiz. Bolalar zo'r тренировка qilishyapti. Xudo xohlasa yuzimizni yorug' qiladi. Nima bo'lsa ham birinchi marta chiqishimiz. Kamida tajriba olib ketadi-da, to'g'rimi? Kamida. Xudo xohlasa.